Mazza qilib aylandik-a? Mazza qilib aylandik. Toza havo. Qorong'ida hech kim yo'q joyga chaqirganda men sizni boshqacha tushunaman. Nima? Maqsadim sezilib qoldimi? Sezildim. Uzr, odamim xijolat bo'lib qoldi. Ana. Nima dedi? Odam ko'p bo'lsa gapira olmayman, shuncha hech kim yo'q paytda chaqirdim. Siz menga hech kim yo'q. Siz menga juda ham yoqasiz, shuni aytmoqchi edim. Ha. Qo'lingiz bormi? Qo'limmi? Qo'lim bor. Alamizchi. Labimam bor mana. Ishlaydimi? Hay, ishlaydi. Nima degan? Ha, ishlatdi unda. Ishlatoring. Ishlating. Mana hech kim yo'q, qorong'i joydamiz. Mana turasiz, hech kim ko'rib qolmasa bo'ldi ishku. Nima tumas? O'zingiz? Brum brum brum.